Ota, qalbimga qadalar qismatning nishi. Yolg'onlar, ig'volar ortimdan quvar. Do'st deya kimnidir quchay deymanu, qaynoq bag'ringizni xumori tutar. Ota, odamlar avval ham shafqatsizmidi? Foyda izlarmidi hamma mehrdan? Manfaat sababli pinjingga kirib, niqob kiyarmidi asta makrdan? Ota, sizga aytar so'zlarim bisyor. Nimadir qalbimga qattiq qadalar. Qanchalar o'ylamay, hamon bilmayman, zamon o'zgardimi yoki odamlar. Ota, bilmadim, jannatga loyiqmikinman. Nelarni yozmoqda yelkamdagi xur. Telbadek kulaman, g'amim yashirib. Zimziyo hayotda yo'qdir qatri nur. Ota,